بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين الحمد لله الحمد لله الذي رفع منزلة العلم والعلماء والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي رغب أمته على تحصيل العلم وتوقير العلماء وعلى آله وأصحابه الأتقياء والتابعين لهم إلى يوم يرفع فيه درجة أهل الصدق والوفاء وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته پروردگار عالمگه بیعادت و بیحد حمد و سنالر حضرت پیغمبرمز محمد مصطفی صلی الله علیه و سلمگه سلام و صلوات لرمز بلسن پروردگار عالم فضیلتلی کنلردگی جمعی و جماعتلرمزنی حسن و اجابت ایلسن نیتلرمزگی ارشماغمزنی برچه خیرلی اشلرگی موفق بلماغمزنی یرتکن پروردگار نصیب و میسر ایلسن عزیزلر بو امت علم امتی بو دین علم دینیدر الله تعالی دینینی پیغمبر علیه الصلات و السلام نه انق حجت بلن پاکیزه علم بلن پاکیزه شریعت و طریقت استده جنتده شریعت همیشه عالملرنه حرمت قلده همانه علمگه قزقترده پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم عالملرنه حرمت قلر ایدلر علمگه عالی مقام برگن ایدلر برینچه اکتیابر خدا خواهلسه استاز و مربیلر کنه من شکن مناسبت بلن برچه استازلرنه معلملرنه مدرسلرنه چین یورگمزدن مبارک باد قلمز الله تعالی شرفلی کسبلرگه اوزه برکه برسن ارتمزدن کپلب شاگردلر اهل علملر قلماغنه اهل کسب و هنرلر قلماغنه الله نصیب و میسر ایلسن پیغمبر علیه السلام و سلامنین حدیثلرنه هممز اسلیمز انسان فرزند دنیادن اتگیچ اونگه ایرگشدیگن نرسه اونین آرقسدن قالدیگن نرسه لردن بر او علمون ینتفع بهی اوزدن منفعتلی علم قالدرگن بلسه اوشه نرسه آدمگه اسقاطده روز قیامت اونین درجاتنین بلن بلشدگیگه نصیب قلده استاز مربیلر قلب قرلرنه کوز نورلرنی اوزلرنین امکانیتلرنی اقتدارلرنی شاگرد تربیلشگه بیردیلر اولر علملرگه بخیلیق قلمیدیلر اورگنگن هنرلرگه بخیلیق قلمیدیلر حضرت نوایی ایتگنلریدیک هنرنی اسربان نتکم در آخر آخر تپراققمو ایتکم در آخر انسان اوشه هنرنی علمنی بیرسه هم بیرمسه هم بربر اوتدی لیکن یخشیدن شرافت قالدی خیرلی آدملردن با غراغلر قالده استاز مربیلرنه چین یورکدن مبارک باد ایتمز الله تعالیدن اولرگه ازاق عمر سرهیمز اتکنلرنه ربم غریق رحمت شایسته جنت قلشلگنه پروردگاردن التجا قلمز الله تعالی قرآن کریمده بندلرگه خصوصا بندلرنین سردارو بولمش محمد مصطفی صلی الله علیه و سلمگه قلگن خطاب اکشیگه یونلترگیلگن الله تعالانین توجیهاتی اوقی تلاوت خلگن بلگن پروردگار عالم حضرت پیغمبر علیه السلام گه نازل خلگن برینچی توجیهات برینچی امر اوقی امره یا رسول الله اقرا یعنی تلاوت قل پیغمبر علیه السلام قاغازدن اوقش یازشنی بلمستیلر الله تعالی شنین گوچون اکشیگه تلاوت قل ای رسول الله دیده پیغمبر علیه السلام قاغازدن قلم بلن اوقش یازشنی بلمستیلر نمو چون فتنلردن سخلنش چون تا اینکی بو کتابنی یازی یپدی غارلرده قالب کتگن بران بر کتابنی آلب ارگنب اونو قیته تطبیق قلیبتی دیگن گب بلمستیگه اوچون الله تعالیانی حکمتی ازلیسی منشونی تقاضا قلدی پیغمبر علیه السلام ازلاری امی بلسلر هم آقللرنین سوادلیلرنین سردارو ایدیلر امی دیگنی حضرت رسول اکرم علیه السلام اقشنی یازشنی بلمستیلر بو جاهل دیگنیمست اقش یازشنی بلمستیلر لیکن اقلالرنین
oqillarning sardori edilar. Alloh taolo Hazrati Payg'ambarimiz Muhammad alayhi salatu vasallamga fa'lam annahu la ilaha illalloh vastagfir li zambik deb marhamat qildi. Muhammad surasi 19-oyat. Muhammad surasida Alloh taolo Payg'ambar alayhi salatu vasallamga uzoti bobarakot orqali biz sizga nima dedi? Fa'lam annahu la ilaha illalloh. Ey Muhammad alayhi salatu vasallam, biling, ogoh bo'ling, biling, annahu la ilaha illalloh, yagona parvardigordan boshqa iloh yo'q, yagona ibodatga sazovor zotdan boshqa ibodatga sazovor zot yo'q, biling, sizni ilmingiz avval sizni e'tiqodingizni to'g'rilasin, vastagfir li zambik, gunohlaringizga istig'for ayting, tavba qiling, Alloh taologa qayting. Hammasi ilmdan keyin bo'ladi. Alloh taolo bu yerda ilmning maqsadini bayon qilyapti. Bilish, e'tiqodni sozlash, Allohga qaytish uchun bo'lishligi kerak bo'ladi. Alloh taolo Hazrati Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ilmni fazl deyapti. Fazl degani Allohning mukofoti. Va allamaka ma lam takun ta'lam. Ey Muhammad alayhi salatu vasallam, siz bilmagan narsani Robbingiz sizga bildirib qo'ydi. Va allamak ma lam takun ta'lam. Aslida bilmasdingiz. Bu narsalarni bilmasdingiz. Ma kunta tadri mal kitob valal iymon. Bundan oldin kitob nima, Qur'on nima, iymon nima bilmasdingiz. Va allamak ma lam takun ta'lam. Sizga bilmagan narsangizni Alloh taolob bildirib qo'ydi. Va kana fadlullohi alayka azima. Alloh taoloni sizga bergan mukofoti nihoyatda ulkan va katta mukofot. Niso surasi 113-oyat. Alloh taolo payg'ambar alayhi salatu vasallamga bergan mukofoti, ilm mukofotini katta mukofot deb aytayapti. Katta mukofot deb payg'ambar alayhi salamga uqtiryapti. Katta mukofotga ega bo'lgan odam Allohning fazliga, marhamatiga, uning marhamatiga erishgan odam bo'ladi va o'z navbatida mukofotga erishgan odam uni himoya qiladi, uni asraydi, uni ko'z qorachiligidek saqlaydi. Alloh taolo ahli ilmni maqtadi. Ahli ilmlarning darajotlarini ko'tardi. O'zidan keyin ahli ilmning maqomini Alloh taolo qo'ydi. Shahidalloh annahu la ilaha illa huwa wal malaika va ulul ilm qoiman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Alloh shohid, farishtalar shohid, olimlar shohidlar kim? Alloh taolodan boshqa ibodatga sazovor zot yo'q. U benihoya ulug' zotdir. Izzatu hikmat sohibidir deb Alloh marhamat qilyapti. Bu oyati karimada Alloh taolo shahidalloh deyapti. Alloh shohid, Alloh guvoh. Nimaga? Farishtalar ham o'sha narsaga shohidlar. Olimlar ham aynan o'sha narsaga shohidlar. Nimaga? La ilaha illallohga. Parvardigor olamni haqligiga, undan boshqa ibodatga sazovor zotning yo'qligiga Alloh taolo izzat, oliylik, hikmat sohibidir deb Alloh marhamat qilyapti. Alloh taolo o'zining maqomini, o'zining ulug'vorligini, o'zining nomini keltirdi. Undan keyin farishtalarning nomlarini keltirdi. Val malaika. Farishtalar bular Allohning muqarrab mavjudotlari. La ya'sunalloha ma amarahum va yaf'aluna ma yu'marun. Ular Alloh taoloning buyrug'idan qilcha ham toyilmaydilar. Alloh nima buyursa o'shani qiladilar. Ularga berilgan katta vasf mana shu. Ilohiy farmonda bardavom bo'lish. Ulardan keyin Alloh taolo ahli ilmni aytayapti. Olimlarni Alloh taolo zikr qilyaptiki, olimlar ham xuddi shunday shohidlar. Ulug'larni Alloh taolo aytib, ularni hammalari la ilaha illalloh deydilar, yagona parvardigorni ulug'laydilar deb parvardigor olam marhamat qilyapti. Olimlar, ahli ilmlar Alloh taolodan qo'rqadigan odamlar. Ularni olgan ilmlari, ularni olgan bilimlari, hosil qilgan malakalari Alloh taolodan qo'rqishga olib keladi. Xudo tarslikka olib keladi. Parvardigor olamga ularni yaqin qiladi. Har bir harfiki o'rganadilar, ularni Alloh taologa yaqin qiladi.
har bir kalomiki o'rganadilar ularni Allohga yaqin qiladi. Hazrat Imom Buxoriyni onalari Imom Buxoriyga bergan nasihatlaridan o'g'lim bir hadis o'rgandingmi? Bir oyatni yodladingmi? Bir hukmni o'zlashtirdingmi? Bilib qo'ygin. Bu narsa seni Allohga yaqinlashtiryaptimi? Agar Alloh taologa yaqinlashtirayotgan bo'lsa, davom ettirgin. Agar joyingdan qimirlamayotgan bo'lsang, seni bu narsa Allohga yaqinlashtirmayotgan bo'lsa, to'xtagin, o'zingga kelgin. Seni olgan ilming yana zararingga xizmat qilmasin, deb Imom Buxoriyni onalari aytgan ekanlar. Har bir narsani o'rgandikmi? Har bir oyatni, hadisni, hukmni, masalani bir narsani o'rgandikmi? O'sha narsa bizlarni Allohga yaqinlashtiryaptimi? Xudo tarsligimizni ziyoda qilyaptimi, yo'qmi? Mana shunga yarasha qadam bosishligimiz kerak. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu ta'ala anhu, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu sahobalarni Qur'on yodlash yo'llarini qanday bizlarga yetkazdilar? Sahobalar qanday Qur'on yodlaganlar? Abdulloh ibn Mas'uddek mukammal, kattagina, kuchligina zehn sohibi nima dedilar? Payg'ambar alayhissalotu vassalomning zamonlarida uzoti bobarakotni tillaridan 80 ta sura yodladim. Payg'ambar alayhissalom bilan bir necha yil bo'ldilar. Hazrat Rasulullohni tillaridan 80 ta surani yodlagan ekanlar. Nima uchun hammasini emas? Zehn sohiblari 2 yil, 3 yil o'tirsa, Qur'onni yodlab oladi. Hozir alhamdulillah ko'plar 2 yil, 3 yilda qori bo'lyapti. Yoshi kattaroq bo'lsa 4 yil, 5 yil. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalom bilan 10 yil deyarli birga bo'ldilar, lekin Hazrat Rasulullohni tillaridan, og'izlaridan payg'ambar alayhissalom vafot qilayotganlarida aytdilarki, 80 ta surani yod oldim. Nima uchun? Nima uchun hammasini emas? Hazrat Rasulullohni vafotlaridan keyin qolganini yod olganlar. Uslublari qanday bo'lgan? Tobiinlar ham Ibn Mas'uddan so'rashgan. Qanday? 80 tagina surani yodladingiz xolosmi? Bizlar bir o'tirsak yodlaymiz ancha Qur'onni. Muallim zo'r bo'lsa, vahiy nozil bo'lib turgan bo'lsa, shogird zo'r bo'lsa, nima uchun hammasimiz? Demak, amal qilmay keyingisiga o'tmaganlar. Ibn Mas'ud keyin aytdilar. Bizni birimiz Qur'on o'qisa, birovdan dars olsa, ko'pi bilan 10 oyatni yodlab o'rganib olardi. 10 oyatni tafsirini o'rganardi. Kimga nozil bo'lgan, sababi nuzuli nimadan iborat? Unda Alloh taoloning buyruqlari, amrlari bormi? Alloh taoloning qaytariqlari, nahiylari bormi? Alloh taoloning nozil qilgan hukmlari bormi? Nima uchun nozil bo'lgan, qanday nozil bo'lgan, qanday amal qilish mumkin? Hammasini o'rganardik. 10 ta oyatni yod olardik. Buyruq bo'lsa qilardik, qaytariq bo'lsa qaytardik. Nosiq mansuxini o'rganardik, ilohiy hukm bo'lsa amal qilardik. Buni hammasini mujassam va mukammal qilgandan keyingina keyingi 10 taga o'tardik. Ana shunday bo'lgan. Ilm faqat tilda bo'lmagan. Ilm faqat qog'ozda bo'lmagan. Ilm faqat yoyish uchun emas, ilm amal uchun bo'lgan. Alloh taolo mana shundaylarni Qur'onda innama yakhshalloha min ibadihi al-ulama. Innama yakhshalloha min ibadihi al-ulama. Bu yerda inna ta'kid, mo bu yerga hasr deydi, ya'ni to'plovchi. Alloh taolodan haqiqiy qo'rqadiganlar olimlardir. Olimlargina Alloh taolodan haqiqiy qo'rqishda qo'rqadilar. Qanaqa olimlar? Ibn Mas'ud kabi olimlar. O'rgangan narsalariga, bilgan narsalariga, o'qigan narsalariga amal qiladigan olimlar Alloh taolodan qo'rqardilar. Innama yakhshalloha min ibadihi ulama. Alloh taolo Qur'onda buyuk kitob ekanligini, Qur'oni Karim aytadi-yu, va ma ya'qiluha illa al-alimun. Bu kitobga faqat olimlarning aqllari yetishadi. Aqlli odamlargina, ilm sohiblarigina bu kitobdan pandu nasihat oladilar, bu kitobni o'rganadilar, bu kitobga amal qiladilar.
ma yaqiluha illa al-alimun. Olimlarni aqllari bu kitobga yetishadi deb Alloh taolo olimlarni maqtaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam va boshqa barcha payg'ambarlar ularga berilgan biror bir ne'matni ziyoda bo'lishligini so'rab Allohga iltijo qilmaganlar. Molimni ko'paytirgin, uyimni ko'paytirgin, farzandimni ko'paytirgin, undoq bundoq qil deb duo qilmaganlar. Faqat bir narsamni ko'paytir deb duo qilganlar. Va ham bo'lsa, Robbi zidni ilma. Va qur robbi zidni ilma. Parvardigoro ilmimni ziyoda qilgin deb Alloh taologa iltijo qilib Parvardigordan so'raganlar. Va qur robbi zidni ilma. Parvardigor, ilmimni ziyoda qilgin, bilimimni oshirgin deb payg'ambarlar iltijo qilib Alloh subhanahu va taolodan so'raganlar. Alloh taolo biladigan tolib ilmlar bilan, ilmli odamlar bilan bilmaydigan johil odamlar hech vaqt barobar bo'lmasligini kalomiga keltirib Hal yastavil ladina ya'lamun val ladina la ya'lamun. Biladiganlar bilan bilmaydiganlar hech zamonda barobar bo'la oladimi deb Alloh taolo marhamat qilib yo'q, ular hech zamonda barobar bo'la olmaydi. Olimlarni nomlari, olimlar bular jamiyatning chiroqlari, bashariyatning peshvolari, hayotni saodatmand qiladiganlar, qalblarga taskinlik beradiganlar. Odamlarga qanday yashash, qanday vafot qilish, o'limdan keyin ularga qanday nimalar qilsa yaxshi bo'lishligini bildiradiganlar. Olimlar ustoz murabbiysiz qolganda zamon zulumotdan qora bo'lardi jahon deb Hazrat Abdurrahmon Jomiy aytadilar. Ustoz va murabbiydan zamon xoli bo'lsa, zamon zulmatga botadi. Qalblar zulmatli bo'ladi. Odamlar haq bilan nohaqni, halol bilan haromni, yaxshi bilan yomonni farqlamay qoladilar. Oxir oqibat odamlar halok bo'ladilar. Olimlarni nomlari yillarga ketadi, asrlarga tatiydi. Ularni nomlari faxrimiz bo'lganlari, tirik bo'lsalar ham, vafot qilgan bo'lsalar ham, ular bizni faxrimiz. Imom al-Buxoriy rahmatullohi alayh, Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy vafot qilganlariga 1200 yildan oshdi Imom Buxoriyni. Lekin hali hanuz hamma Buxoriy deydi. Buxoriyni qabrlarini ziyorat qilmagan odam yo'q. U joylarni borib ko'rsangiz, qanday obod qilingan, qanday ko'rkam qilingan. Ilmning fazilati. Hazrat Bahovaddin Naqshband, Abduxoliq G'ijduvoniy, Abu Hafs Kabir, boshqa olimlarimiz. Ular o'tib ketdilar. Farzandlari ham qolmadi. Ularni nasablariga, zurriyotlariga tegishli bo'lgan avlod va nasab ham qolmadi. Lekin ilmlarining hurmatidan, Alloh taolo ularni ulug'laganning hurmatidan nomlari aytilsa, Alloh rahmat qilsin deyiladi. Joylari obod qilingan, ilmlari hali hanuz o'rganiladi. Ularday bo'lishlikka inson havas qiladi, farzandini o'shanday bo'lishligini inson duo qilib Allohdan so'raydi. Imom Ahmad ibn Hanbal, katta imom, o'zlarining musnadlarini 40 yil davomida yozdilar. Butun ummat Musnadi Ahmadni o'qiydi. Sabr qildilar, toqat qildilar, tinimsiz mehnat qildilar olimlarimiz, maqom va martabalarini Alloh baland qildi. Abdurrahmon ibn al-Jawziy rahimahulloh bir kun Abdurrahmon ibn al-Jawziy Bag'dodni sharifda Doru Salomda amru ma'ruf qilardilar. O'shini amru ma'ruflarida odamlar nihoyatda sokinlik bilan o'tirardi. 10 mingta odamga amru ma'ruf qilardilar. 10 ming odamga har seyshanba kuni amru ma'ruf qilardilar. Amru ma'ruflarda 10 ming odam hozir bo'lardi. Xalifani o'zi kelardi, Abbosiylar xalifasini o'zi. Ayonlari bilan kelardi. Ibn al-Jawziy rahimahulloh amr ma'ruf qilardilar. Shunda bir kishi bir kuni kelib, "Ey Ibn al-Jawziy, sizga mazada hammasi o'tiradi, siz turib gapirasiz. Hatto podshoh yo ayonlar keladi, sizga o'tiradi." deganda yonlardagi bir odam turib, "Bu maqomga yetishishlik uchun Ibn al-Jawziy
yarim furot suvini ichib, talqon yeb, qotgan non yegan deganini aytdi. Shunda qanday bu deganda, Ibn al-Jawzi bir necha yil talqon yeganlar, bir necha yil qotgan nonni yeganlar, suvlari ham bo'lmagan uyda, choylari ham u yoqqa tursin. Furot daryosiga borib, qo'llari bilan hovuchlab suv olib, qotgan nonni yeb, talab ilmlariklari o'tgan ekan. Mana shunday talab ilm qilib, mana shu maqomga, mana shu martabaga yetishdilar. Keyin o'sha odam aytgan ekanki, kim yoshligida qotgan nonu talqonga sabr qilsa, kattaligida butun dunyo uning qo'lida bo'ladi deb mana shunday maqol ketgan ekan. Ishoqul Kavsaj katta olim. Ishoqul Kavsajdan Balxga bo'lganlar, Xorasonda bo'lganlar, Buxorodagi katta ilmiy izdihorni eshitib Sharif shahrimiz Buxoroga keladilar. Bir necha yil Ishoqul Kavsaj, bir necha yil talaba ilm qiladilar, bir necha yil ilm oladilar, ilm o'rganadilar. Ikki tuya kitob orttiradilar, yozadilar, ko'chiradilar, sotib oladilar. Ikki tuya kitob bilan qaytib Xorasonga, Balxga qaytayotganlarida, Amu daryoga yaqinlashganlarida bulut ko'tariladi, sel uradi. Bu kishi sahroda, sahroy qohil, o'zlari ham, tuyalari ham, kitoblari ham soyalanadigan yoki pana bo'ladigan joy yo'q. Jala qo'yiladi. Ishoqul Kavsaj bosh kiyimlarini yechadilar. Ko'ylaklarini yechib bellariga bog'laydilar. Qiblaga qarab Allohdan iltijo qiladilar. Yo Rob, shuncha yil o'qidim. Shuncha yil ilm oldim. Roziliging yo'lida xizmat qildim. Ya Robbal alamin. Kitoblarim meni xazinam. Meni jonimni olsang ham kitoblarimdagi satrlar so'kilmasin, suv ularga zarar bermasin dedilar. Baytlar bilasizlar hammalaringiz qo'lda yozilgan, qamishda yozilgan kitoblar hammasi qo'l yozma bo'lgan. Ularga suv tegilsa nima bo'lgan? Suv tegilsa yoyilib ketgan, kitob yo'q bo'lgan. Duo qiladilar mana shunday qilib. Yomg'ir tinadi. Yomg'ir tingach duo qilib, duo qilib uxlab qoladilar. Tursalar yomg'ir tingan hamma joy charog'on, quyosh matolarini ochib kitoblariga yopishadilar. Qarasalar bitta kitoblariga ham bir qatra suv tegmagan. Bitta kitoblariga ham suv tegmagan. Vaqti muddat o'tib vafot qiladilar. Vafotlardan keyin shogirdlari so'raydi. Ey ustoz, vafot qildingiz. Sizni men tushimda jannatlarda ko'ryapman. Qaysi qilgan savobli ishlaringizga siz jannatli bo'ldingiz deganda, o'shanda Buxoro yaqindagi Omuldagi duoyimni sharofati bilan. U qanday duo edi? Yo Rob, bu sening ilmingning, sening kalomingning, payg'ambaringning sunnatlari yozilgan kitoblar bular. Shu kitoblarni asragin, yomg'ir suvidan o'zing muhofaza qilgin deb duo qilgandim. O'sha duolarimni sharofati bilan bugun Alloh meni ruhi rayhonlarga kiritdi deb Ishoqul Kavsaj rahimahullohu taolo aytgan ekanlar. Abdulloh ibn Muborak al-Marvaziy rahimahulloh Amirul Muhaddisin, Amirul Mu'minin fil Hadis bir kuni Abu Hanifa bilan o'tirib bir masala ustiga bahs qiladilar. Ularni muazzinning azoni jamoatga chiqaradi. Demak, xuftondan o'tiradilar to bomdodgacha. Bir masala ustiga bahs qiladilar. Shunda bomdod namozini o'qigandan keyin u kishining shogirdlari aytadi: "Ey ustoz, tonggacha o'tirdingizlar, tonggacha talab ilm qildingizlar, tonggacha o'sha masalani qidirdingizlar. O'zlaringizga rahmlaringiz kelsa bo'lmaydimi?" deganda, ilm yo'lida bir oy mijja qoqmay o'tirsak ham kam degan ekanlar. Bir oy hech mijja qoqmay o'tirsak ham kam deb Abdulloh ibn Muborak aytgan ekanlar. Sahoba-i kiromlar ilm yo'lida bel bog'lagan edilar. Ularni ta'limlarini olgan tobiinlar ham shu qadar. Ularga ergashgan ummat ham shu qadar. Bir vaqtni o'zida Sharif shahrimizda 2000 ta mujtahid bo'lgan. Mujtahid degani fiqhiy masalada o'zi mustaqil Qur'on va hadisdan istinbot oladigan olim, katta olim, kamida 100 ming hadisni biladigan odam.
100 ming hadisni biladigan Sharif shahrimizda 2000 ta odam bo'lgan. 10-11 asrda. Ularni peshvolaridan Abu Bakr Muhammad ibn Fazl Chorbakri, Abu Bakr Iskof Momoy Poradus, Ustoz Sifatmuni, Imom Zarangari, Imom Halvoiy, Imom Bazdaviy va hokazolar. Nima uchun? Ular har bir narsani sahobalar kabi eshitdilar va shuni tatbiq qildilar. Bitta olim topish qiyin. Bitta olimni topish qiyin. Ba'zida savollar bo'ladi, bitta savolga javob bera olmaymiz. Nima uchun? Aqlimiz yetmaydi, ilmimiz yetmaydi, kitoblardagi joyiga qo'limiz yetmaydi, quvvatimiz yetmaydi. Bitta masalani ko'tarib yuraveramiz. Yurtma-yurt kezamiz kerak bo'lsa. Bir vaqtni o'zida 2000 ta mana shunaqa olim bo'lgan Sharif shahrimizda. Chunki ular payg'ambar alayhissalotu vasallamdan kelgan mutawatir hadisni o'qiganlar, yodlaganlar, amal qilganlar. Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din. Kimgaki Alloh yaxshilik xohlasa, uni dinda faqih qilib qo'yadi. Dinning bilimdoni olim qilib qo'yadi. Hamma harakat qilgan olim bo'lishlikka. Nima uchun? Kim olim bo'lsa, demak Alloh taolo unga yaxshilik xohlagan. Payg'ambarga berilgan xitob, payg'ambarga qilingan xitob unga ham bo'lgan xitob bo'lgan. Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu dan Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda: "Xoyrukum man ta'allamal Qur'ona va 'allama." Tamom, nuqta bo'lgan. "Xoyrukum man ta'allamal Qur'ona va 'allama." Sizlarning eng yaxshingiz, eng sarangiz Qur'onni o'zi o'rganib, uni boshqalarga o'rgatsa. Payg'ambar alayhissalom aytayaptilar: "Yaxshingiz Qur'onni o'zi o'rgansa, uni boshqalarga o'rgatsa." O'zimizga qo'yadigan bahoni o'zimiz qo'yishimiz mumkin. O'zimiz o'zimizga baho qo'yishimiz mumkin. Qur'onni o'rganyapmanmi, yo'qmi? O'rganyapman, alhamdulillah. Yaxshilikni yarmisi meniki ekan. Yarim yaxshi ekanman. Uni o'rgatyapmanmi, yo'qmi? O'rgatyapman, alhamdulillah. Payg'ambar alayhissalom meni yaxshi dedilar. Allohning oldiga borganda, "Yo Rob, payg'ambaring alayhissalotu vassalomdan mutawatir kelgan hadisda, shak shubhasiz Hazreti Rasulullohdan kelgan hadisda, yaxshilaringiz Qur'onni o'rganib, uni boshqalarga o'rgatganingiz" degandilar. Men shunday qildim. Alloh nazdida eng baland darajadagilar o'shalar bo'ladi. Bashariyat muallimi Hazreti Payg'ambar alayhissalotu vassalom nihoyatda rahmdil edilar. Nihoyatda mehribon edilar. Shunday ustoz ekki, shogirdlarini yaxshi ko'rardilar. Qalblari ularni qalblariga payvasta, vobasta edi. Gapirsalar, amru ma'ruf qilsalar, ularga tavjih bersalar, ularga hukmdor sifatda emas, ularni majburlovchi sifatda emas, ularga mehribon ustoz sifatida, ota sifatida, aka-uka sifatida payg'ambar alayhissalotu vassalom muomalada bo'lardilar. Alloh taolo buni o'zi Qur'oni Karimda Juma surasining 2-chi oyatida: "Huvallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi va yuzakkihim va yuallimuhumul kitaba wal hikma va in kanu min qablu lafi dhalalin mubin." Alloh taolo shunday zotki, savodsiz qavmlarga o'zlaridan bo'lgan bir kishini payg'ambar qilib jo'natdi. Ya'ni Makka ahliga Hazrati Rasuli Akram alayhissalomni payg'ambar qilib jo'natdi. Yatlu alayhim ayatihi, ilohiy oyatlarini qavmga tilovat qilib beradilar. Va yuzakkihim, ularni poklaydilar. Nimadan? Ularga ilashib qolgan axloqsizliklardan, e'tiqodiy buzilishliklardan, toyilishliklardan, barcha yomonliklardan ularni poklaydilar. Va yuallimuhumul kitoba val hikma, ularga kitobni, Qur'onni, hikmat, payg'ambar alayhissalotu vassalom sunnatlarini o'rgatadilar. Garchi undan oldin ular ochiq adashuvda bo'lsalar ham. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni Alloh mana shunday vasflayapti. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning keyingi vasflari Tavba surasining 128-chi oyati: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim." Ey ummat, ey musulmonlar, ey mu'minlar, sizlarga o'z nafslaringizdan, o'z ichlaringizdan, o'zlaringizdan bir payg'ambar keldi. Azizun alayhi ma anittum. Sizlarga mashaqqat bo'lgan narsa unga 2 marta mashaqqatlidir. Sizlarni mashaqqatga tushiradigan narsa unga ham og'ir botadi. Harisun alaykum. Sizlarga manfaat, foydalar, yaxshiliklar yetishga nihoyatda u haris. و
وَبِالْمُؤْمِنِينَ رَعُوفَ الرَّحِيمُ U, müminlerge nihayette mihruman, nihayette ahkungil deyip Allah Ta'ala merhamet kıladı. وَاِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ Ey Muhammed Aleyhi Salatu Vesselam, uluğ hulq uzrasız, uluğ adab-ı ahlak uzrasız. Bir Arabi, Anas aytadılar, bir Arabi keldi, Peygamber Aleyhi Salam ketiyatkendiler. Peygamber Aleyhi Salam'ın yaktagilerini, ana bu ciyagi sal dağal bir narsa edi. Bizda ham shunaqa de bo'ladi, jiyaklar sal dag'alroq bo'ladi. Bir arobiy keldi, u kishini yoqalaridan oldi. Tortdi yoqalaridan. Ya Muhammad, a'tini mimma a'taka Alloh dedi. Alloh taolo senga bergan mol va davlatdan menga ham ulash dedi. Payg'ambar alayhissalom tabassum qildilar. Qo'rqoqlikdan emas, noilojlikdan emas, quvvatlari yetmagandan emas. Rukona Makkada Makka polvoni 19 ta odam bilan bir o'zi kurashga tushardi. 19 ta odamni yiqtardi. Payg'ambar alayhisalomga bir kun aytdi, "Kurash tushasanmi?" dedi. "Tushaman" dedilar. "O'zing bilan yana 18 kishini ol" dedi. Payg'ambar alayhisalom aytdilar, "O'zim senga kifoyaman" dedilar. Payg'ambar alayhisalom o'sha bilan kurash tushdilar, uni yiqitdilar, kuragini yerga tegizdilar. Payg'ambar alayhisalom qo'rqmasdilar. Payg'ambar alayhissalom o'sha holatda tabassum qildilar. Yonlarida nima bo'lsa unga chiqarib berdilar. Mana shunday rahmdil mehribon ustoz edilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam bir kun masjidga kirsalar, Anasning ukalari bor edi, Umayr degan. U qush boqardi, bitta qushchasi bo'lardi qafasda. O'sha qushchi o'lib qoldi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam uni oldiga kelib, "Ya Aba Umayr, ma fa'ala Ugayr?" dedilar. "Ey Umarjon, bu qushchanga nima bo'ldi? Nima qildi bu qushchanga? Nima bo'ldi buni? O'lib qolgan. Ya'ni uxlab yotibdimi?" Shu boradagi, shu mana shu ma'nodagi muloyim latifona gaplarni gapirdilar. Payg'ambar alayhissalom, "Rasulur rahmatan lil alamin." Butun bashariyatning saodat sarboni qiyomatgacha bir bolakay, bir qushcha. O'shanga e'tibor berdilar. O'shani qalbini oldilar. O'shani tarbiyaladilar. Va butun ummatga bu dars bo'ldi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom Innar riqa la yakunu fi shay'in illa zana va ma nuzi'a an shay'in illa shana dedilar. Muloyimlik, latiflik, yaxshilik har bir narsaga agar kirsa unga zinat beradi. Har bir narsadan olinsa u narsani buzadi deb Hazrat Payg'ambar alayhissalom aytdilar. Ustoz murabbiyning har birimizning ustozning, muallimning, mudarrisning, mudarrisaning, otaning, akaning, bir yosh kattaning umumiy sifati amal bo'lishligi kerak. Amal qilmasa, gapi ham kor bermaydi. Raftoriyu guftori ham kor bermaydi. Ustozlarimiz dars berishdan oldin, Alloh rahmat qilsin Shayx Atiya Muhammad Salim dars berishdan oldin bir narsani yodlattirardilar, bir baytni. Alimun bi'ilmihi لم يعملا عذب في النار قبل عباد وثن علمي عمل قلمغان عالم دوزخده بت پرستن aldın kirgizladi بت پرست u بت پرستن aldın ilmiga amal qilmagan olim kiradi olim bo'lish uchun kitoblarni yodlash shart emas bitta masalani bildigimiz biz olimmiz namoz o'qishlik kerakmi farzmi demak o'shani olimimiz Aroq harommi? O'shani olimimiz. Avratlarimizni kindigimizdan masalan sizdamiz avratlarimizni yopib yurishimiz kerakmi? O'shani olimimiz. Haqorat berish, so'kish mumkin emas. Bildikmi o'shani olimimiz? Odamlarga yaxshi gapirish kerak, bildikmi o'shani olimimiz? Olim degani diplomga, shahodatga ega bo'lgan, falon maktab va madrasani bitirgan odam bo'lish shart emas. Olim odam bilgan odam. Bir narsani bildikmi demak nimamiz? O'shani olimimiz, o'shani bilimdonimiz, demak o'shanday bo'lishligimiz, bilimli olim bo'lishligimiz kerak bo'ladi. Olim avval ilmiga amal qilgan bo'lishligi kerak bo'ladi. Ansahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallohu ta'ala anhu Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda ra'aytu Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam ala a'wadi minbarih
Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi va sallam minbarga ko'tarildilar. Namozlarni minbarga o'qib ko'rsatdilar. Sahl ibn Sa'id As-Sa'idi aytadilar kim? Payg'ambar alayhissalotu vassalom minbarni ustiga chiqib, namozni o'qib ko'rsatardilar. Sajdaga tepaga sig'maganliklari sababli pastga tushib sajda qilardilar. Payg'ambar alayhissalom namozni o'qib bo'lganlardan keyin Ya ayyuhannas inni sana'tu hadha lita'tammu bi va lita'lamu salati. Ey odamlar, men mana shu ishni qildim, toyinki sizlar menga ergashinglar, mendan o'rganinglar deb. Mana shunday namoz o'qishni o'rgatdim deb payg'ambar alayhissalotu vassalom aytgan ekanlar. Agar ilm olsak u unga amal qilmasak, bizlar o'zimizni zararimizga hujjat jamlagan bo'lamiz, zararimizga ilm olgan bo'lamiz. Va ya'allamuna ma yadurruhum va la yanfa'uhum. Ular o'zlariga zarar beradigan narsalarni o'rgandilar, o'zlariga foyda beradigan narsalarni o'rganmadilar deb Alloh marhamat qiladi. Manfaatli ilm xalqqa, xoliqqa ma'qul keladigan ilm bo'lsin. Allohni rozi qiladigan ilm, xalqlarni rozi qiladigan ilm bu manfaatli ilm. Mana shuning inshaalloh foyda bo'lishligimiz kerak bo'ladi. Ilmiga amal qilmagan odam kamathalil himar yahmilu asfaro. Alloh taolo ularni jildlab, tomlab kitoblarni yuklab olgan eshaklarga o'xshatadi. Shunday kishilariki ilm oldilar, lekin unga amal qilmaydilar. Ular kitob yuklab olgan eshaklarga o'xshaydilar deb Alloh taolo mana shunday Qur'oni Karimda misol keltiradi. Mana shundan nihoyatda ehtiyot bo'lishligimiz kerak bo'ladi. Biz jumaga keluvchilar, jamoat namoziga ishtirok qilguvchilar, bizlar har birimiz xonadonimiz, atrofimiz, o'rtoqlarimiz uchun ilm chirog'imiz, ilm mash'alimiz, ilm mayog'imiz. Bizlar iymonni tarqatuvchi odamlarmiz, islomni tarqatuvchi odamlarmiz. Biz sababli odamlar islomni yaxshi ko'rishlari kerak. Biz sababli odamlar islomga rag'bat qo'yishlari kerak. Biz sababli odamlar islomga kirishlari kerak. Hazrat Navoiy bir kun o'tib ketyatsalar, birov Qur'on o'qiyapti. Juda xunuk ovoz bilan. Hazrat Navoiy uni oldiga borib, "Iltimos, ichingizda o'qisangiz", dedilar. Nima uchun? Sizni bu tariqa Qur'on o'qishingizni eshitib, odamlar Qur'ondan bezidi. Qur'ondan qochadi. Shuning uchun ichingizda o'qing dedilar. Bizlar jumaga keluvchi odamlarimiz, xalqqa bu aytganlarimizni, eshitganlarimizni yetkazishimiz kerak. Bu bizga omonat. Bu bizlarga omonat. Agar yetkazmasak, katta gunohkor bo'lamiz. Qattiq gunohga qolamiz. Omonatga xiyonat qilgan bo'lamiz. Farzandlarimiz dini diyonatni o'rganishlari kerak. Dunyo va oxirat ilmlarini o'rganishlari kerak. Har bir oilaga, har bir qavmga, har bir millatga qanday musibat yetgan bo'lsa, ilmsizlik sababli bo'lgan. Qaysi darajaga erishgan bo'lsa, ilm oqibatda bo'lgan. Bugun ham, kecha ham, o'tgan kun ham qanday manfaatlarni, qanday ulug'vorliklarga ummat erishgan bo'lsa, ilm sababidan erishgan, ilmni soyasiga erishgan. Har bir ummat ilmni qochirgan bo'lsa, baxt ham undan qochgan, ilm ham undan qochgan, hamma narsa undan qochgan. Bizni ajdodlarimiz butun bashariyatning peshvolari edilar. 10-chi asrda, 9-chi asrda, 11-chi asrda katta-katta olimlar chiqdilar. Yurtimiz ahli ilmning qiblasi bo'ldi. Hamma odam yopirilib yurtimizga keldi. Ilm chekingandan keyin baxt ham, iqbol ham, mol ham, hamma narsa bizdan chekindi. Shuning uchun o'zimiz o'rganaylik, bilaylik, o'qiylik, o'rganaylik, aldanib qolmaylik. Ommaviy axborot vositalarining turli xurujlariga, internetlarning xurujlariga aldanib qolmaylik, vaqtlarimizni zoya qilmaylik. Farzandlarimizning vaqtlari uncha ko'p emas-ki, unga katta shapaloqday telefon olib berib, internetmi, internet, telegramma, telegram kezdiradigan. Buxoriy telefonlari yo'q edi, internetlari yo'q edi, televizorlari yo'q edi. Butun dunyoni oldilar-ku.
Bu narsalarga, o'tkinchi narsalarga chalg'inib qolmaylik. Haqiqiy ilmdan uzoq bo'lmaylik. Bugungi kunda farzandlarimiz o'qishlari kerak, ilm olishlari kerak. Ertaga kech kitob o'qishlari kerak, she'rlar yodlashlari kerak. Qur'onni ma'naviyatimiz, ma'rifatimiz, asli odamiyligimiz manbai bo'lgan Qur'onni o'rganishlari, bilishlari, ma'nosini tushunishlari asl manbadan ilmni ola bilish malaka iqtidoriga ega bo'lishlari kerak. Sen na zardusht, sen na budda, senga na otash sanam, odamiylik dini birlan toza iymon o'zbegim. Bizni ulug' qiladigan narsa iymon, e'tiqod, Qur'on, pokizalik, halollik. Halollikdan chekindikmi? Fahshu fujurga berildikmi? Amalsizlikka berildikmi? Ilmdan uzoqlashdikmi? Kitob o'qishdan qo'limizni yuvdikmi? Saodat ham bizdan qo'lini yuvadi, saodat ham bizdan chekinadi. Farzandlarimizni o'qitishimiz kerak, o'rgatishimiz kerak, o'zimiz o'rganishimiz kerak, o'qishimiz kerak, shariatimizni anglashimiz kerak. Johil bo'lib yashab johillarcha o'tib ketadigan bo'lmasligimiz kerak. Juma amr ma'ruflarda ishtirok qilamiz, ba'zida kech kelamiz. O'zi u haftadan bu haftada yarim soatlik juma amr ma'rufidan ham kech qolamiz. Shuning uchun kosamiz ham oqarmaydi. Shuning uchun nonimiz butun bo'lmaydi. Shuning uchun yuraveramiz. U bu desa bu, u desa bu. Shuning uchun prezidentimiz yoshlarni tarbiyalashda kitobxonlik deb ertayu kech bekor jon kuydirmayaptilar. Chunki kitobxonlik millatni tark etdi. Haqiqiy manbadan istifoda olmagan odam, haqiqiy buloqdan suv ichmasa odam suvga qonmaydi. Ikkinchidan suvni ta'mini ham bilmaydi. Buzib berilgan suv ta'miga qanoat qilib o'tiraveradi, ta'm shu ekan deb o'tiraveradi. Bekorga Ispaniya, Andalus butun Yevropani tamadduniga sabab bo'lmagan. Ibn Rushdlar butun Yevropani tamal toshiga sabab bo'ldilar. Uni olganlar ilmiy, dunyoviy katta izdihorlarga, katta-katta yutuqlarga erishdilar. Alloh taolodan hamisha yaxshilik so'raymiz. Farzandlarimizni o'qitishimiz kerak, lekin o'zimiz ham o'qishimiz kerak. Farzandga o'qi, o'qi degan bilan u o'qimaydi endi bugun. Bugun televizorni mahliyosi bo'lib qoldi. Soatlab televizorni oldiga o'tiradi, lekin yarim soat kitobni oldiga o'tirsa zerikib qoladi. Farzandlarimizni to'g'ri tarbiyalashligimiz, haqni haq, nohaqni nohaq qilib o'rgatishligimiz, ta'm bilish qobiliyatini, haqiqat ta'mini bilish qobiliyatiga ularga malaka hosil qilishligimiz, o'zimiz ularga peshvoyu qudva bo'lishligimiz kerak. Agar undoq qilmasak, Alloh taolo o'zi panoh bersin. Fabima naqdihim misaqahum la'annahum va ja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadi'i va nasu hazzan mimma zukkiru bih. Maida 13-oyatda ahli kitoblarni Alloh taolo bani Isroilni aytib, ahli kitoblar ular Alloh taologa bergan va'dalarini buzganligi uchun Alloh taolo bergan kitobni joylarini o'zgartirib, o'zlaricha yolg'onlar to'qib yondashganlari uchun ularni la'natlarga giriftor qildik, qalblarini qotirib tashladik, katta nasibadan ularni mahrum qildik deb Alloh taolo marhamat qiladi. Yawma ya'azzu zolimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Furqon 27-29-oyatlar. Ro'zi qiyomat zolim barmog'ini tishlab qoladi. Nega? Hasrat uni davomatda qoladi. O'sha kunda aytadi zolim: "Koshkiydi payg'ambar bilan birga bo'lganimda edi. Uning yo'lini tutganimda edi. Koshkiydi faloncha bismadoncha bilan o'rtoq jo'ra bo'lmaganimda edi. Ular Allohning yo'li kelgandan keyin meni adashtirdilar." Bilib qo'ying, shayton insonni xorlaydigan dushmandir. Faloncha bismadoncha bilan o'rtoq bo'lib namozdan qoladi. Faloncha bismadoncha bilan o'rtoq bo'lib ertaga shaxmat, nardi, karta o'ynaydi. Faloncha bismadoncha bilan o'rtoq bo'lib choyxona, samovarma, samovar kezib yuradi. Behuda, bema'no suhbatlarni qiladi-yu, Allohning yo'li payg'ambar yo'lidan uzoq bo'ladi.
shayton insonga ochiq dushmandir deb Alloh taolo ogohlantiradi. Parvardigori olam hammalarimizni hamisha to'g'ri yo'lga hidoyat qilsin. Ustozlarimiz, murabbiy va mudarrislarimizni Alloh umrlarini uzoq qilsin. O'tganlarni g'ariqi rahmat, shoyista jannat aylasin. Fazilatli kunlarda har kun ularni haqlariga Qur'on o'qib duo qilishligimiz Parvardigori olamdan ruhlarini shod qilishliklarini, qabrlari munavvar bo'lishligini so'rashligimiz zotan bandalar Qur'on o'qib o'tganlar haqlariga baxshida qilsalar, ularni nomlaridan xayru saxovatlar qilsalar, sadaqa yu ehsonlar qilsalar, o'tganlarning ruhlari bu bilan bahramand bo'ladi, ruhoniyatlari shodmon bo'ladi. Robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasanatan va qina azabannor bi rahmatika ya